Assalamu alaykum, hurmatli o'quvchilar. 9 sınıf algebra dersinin 208. masalasi. Demek, eğer de x, y, 9 ve x nöldan katta ekanini ma'lum bo'lsa, x plus y'nin en küçük kıymetini topin. Şimdi qarang, bu yerde x katta 0 degani, 0'dan katta songa biror sonni ko'paytirsam, 0'dan katta son keladi. Demek, bundan kelib chiqadi, y ham katta 0'dan. Demek x katta 0 ekanligidan y ham 0dan katta ekanligi kelib chiqadi. Endi biz ikkita sonning yig'indisi va ko'paytmasi haqida nimani bilamiz? Bizda ikkita sonning o'rta arifmetigi katta yoki teng, ularning o'rta geometrigidan degan bir tengsizlikni o'rgangan edik. Qo'sh tengsizligini ikkita songa qo'llanishi. Demek shundan foydalanamiz. Qaraymiz. X plus y katta yoki teng. Buni 2 ni bu yoqqa ko'paytirib yuborsak, 2 lizosi x y. Bu ham 2 ko'paygan. X y kimiz 9 bo'lgandan keyin undan 3 chiqadi, 3 teng 6. Demak, x plus y katta yoki teng 6 ekan. Demak, buning eng kichik qiymati 6. Endi ikkinchisi. Agar mana shu bo'lsa, u holda 2 plus buning eng kichik qiymatini toping. Bunda ham qaraymiz. Ikkita sonning yig'indisi ularning o'rta geometrigini ikkilangandan katta yoki teng desak bo'ladi. Ikkiga ko'paygan bo'ladi. Bu ham teng. Ikki, endi a buni o'rniga 8 ni qo'shsak, 2 ko'paygan, o'zida 2 ko'paygan a bu, ya'ni 8 teng. Bu 16 bo'ladi, 2 ko'paygan 4. Demak, 2a plus b katta yoki teng 8 ekan. Demak, javob buning eng kichik qiymati 8. Shu bilan tugadi. Xayr, salomat bo'ling.